Yapon-a? Toy aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi. Yo'q, dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Lama Layli, Layli yorim, mani yorim, mani, mani yorim. Turli qo'llaringga детский понятка lar. Nima uni qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati-yu rangi. Ее глаза карие, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana manchakoda Mojito Fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni sevmaysiz, erkalamaysiz ham. Popona. Onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? Toy aka, mani uydagilarimiz kuchiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu sotaqo'zi? Bilib qo'ygin poponcham. To'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Nima ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Chotib yirtilyapti, chotib yirtilyapti.